Bosh qomusimiz hisoblanmish O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida har ikkala jins egalarining tengligi kafolatlangan. Aslında gender tenglik, ya'ni erkaklar va xotin-qizlar tengligi insonning asosiy huquqlaridan biri hisoblanadi. So'nggi tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqdaki, bu omil eng yuqori darajadagi iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy taraqqiyotning ham negizidir. Chunki mutaxassislarning fikricha, faqat erkaklardan iborat jamoaga nisbatan foiz ko'rsatkichi 50-50 erkak va ayollardan iborat mehnat jamoalari, ayniqsa agar ular aqliy mehnat bilan band bo'lsa, bir necha barobar yuqoriroq natija ko'rsatar ekan. Qolaversa, gender tenglik bu mamlakatning demokratik taraqqiyot darajasini ko'rsatuvchi indikator. Demak, rivojlangan mamlakatlar qatoriga qo'shilish, yurtimizga tobora ko'proq investitsiyalar jalb qilish uchun ham bu indikatorga yetarlicha ahamiyat berish kerak. Kuni kecha Termiz shahrida xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlik holatlari va ularga idoralar aro javob choralarining samarasini oshirish yo'llari muhokamasiga bag'ishlangan gender masalalarida davlat qonunchiligi va siyosati mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Ma'lumki, ayollarning jamiyatdagi o'rnini oshirish va oilalarda zo'ravonlik holatlarining oldini olish borasida qator qonun va qarorlar qabul qilingan. Nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan ayni shu qonun hujjatlarini keng targ'ib qilish va ijrosi borasida ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda. Ana shunday loyihalar lardan biri Ayol va shodlik markazi tomonidan amalga oshirilayotgan Markaziy Osiyo, O'zbekistonda zo'ravonlik xavfi ostida bo'lgan va zo'ravonlikka uchragan ayollarni qo'llab-quvvatlashda fuqarolik jamiyati salohiyatini kuchaytirish loyihasidir. Asosiy maqsad mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotining 1991-yilda qabul qilingan rezolyutsiyasiga asosan 25-noyabr xotin-qizlarga gender zo'ravonlikka qarshi kurash kuni deb e'lon qilingan. Shu munosabat bilan biz demak asosiy mana shu maqsadimiz shunga qaratilgan. Demak, xotin-qizlarni o'sha huquqlarini himoya qilish, xotin-qizlarga yaratilgan imkoniyatlar, davlatimiz tomonidan xotin-qizlarga yaratilgan imtiyozlar shu masalasida asosiy masala shunga qaratilgan. Hozirgi paytda statistika shuni ko'rsatyapti, qanchalik oilalarda nizolar ko'p bo'lib, o'sha zo'ravonlikda uchrayotgan, o'sha zo'ravonlik holatlari ko'p bo'lgan oilalarda o'sha bola tarbiyasida juda ham katta salbiy oqibatlar va o'sha oila da bo'layotgan voqealar ulardan keyingi ular katta bo'lgandan keyin o'zini oilasida ham o'sha holatlarni takroran qaytarish holatlari bo'layotganligi aniqlanyapti. Mana shu gender kampaniyasi davrida tumanlarda ko'proq yoshlar orasida demak gender mavzusida demak gender marafon sport o'yinlari, nogironlar o'rtasida o'sha sport ko'ngilochar tadbirlari hamda xotin-qizlar orasida demak o'sha gender masalasida tibbiy huquqiy psixologik demak konsultatsiyalar olib borilyapti va o'tkazilib kelindi mana shu kunga qadar. Fransiya taraqqiyot agentligi va Shvetsariya hukumati tomonidan moliyalashtirilgan mazkur loyiha doirasida tashkil qilingan davra suhbatida davlat organlari, nodavlat tashkilotlar, xususiy sektor vakillari, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Tadbirda Ayol va shodlik nodavlat notijorat tashkilotining ushbu loyiha doirasida viloyatda olib borilayotgan faoliyati va boshqa tashkilotlar bilan bu borada o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida markaz rahbari Gulnora Yusupovaning taqdimoti tinglandi. Shuningdek, xotin-qizlarni oilaviy va gender zo'ravonlikdan himoya qilishga oid qonunchilikdagi yangiliklar va o'zgarishlar haqida O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi viloyat hududiy bo'linmasi rahbari Gulnora Xodjaniyoz va ishtirokchilarga ma'lumotlar berdi. Tadbir so'ngida mavzu yuzasidan taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi.